Yangiobod tumanini ham aynan 60-65 foizini yoshlar tashkil etadi. Mana biz bir yil davomida yoshlarga nima sharoitlar qilib berdik, nima imtiyozlar qilib berdik va qanday oldimizda muammolar paydo bo'ldi. Bevosita davlatimiz rahbari tomonidan o'sha yoshlar forumida va qolaversa Oliy Majlisga yo'llangan murojaatnomalarda o'sha paydo bo'lgan muammolarni bevosita yechimlari keltirib o'tildi. Biz buni albatta 21 yildan bizda juda katta oldimizga qo'ygan rejalarimiz mavjud. Joylarda temir daftar, ayollar daftari va shu bilan bir qatorda yoshlar daftari ham tashkil etildi. Bu tizimni asosiy qo'llanishdan maqsad shu e'tibordan chetda qolib ketgan yoshlarimizni albatta yuragiga, qalbiga kirib borib, uni nima muammosi bor, nima qiynayapti, nima dardi bor, uni bevosita biz rahbarlar eshitib joylarda o'sha muammolarni bartaraf etish yuzasidan ham aynan mana shu yoshlar daftari tuzildi. Yangiobod tumanida xatlov jarayonlarida 4499 ta yoshlar aniqlangan bo'lsa, ulardan kasblarga o'qitiladigan, bandligi ta'minlanadigan, tadbirkorlik ko'nikmasini amalga oshiradigan hamda ijtimoiy qo'llab-quvvatlashga muhtoj yoshlarimiz kategoriyasini 485 nafarni sektorlar kesimida qabul qildik. Albatta, bu bo'yicha hozirda ishni boshlaganmiz. Bundan maqsad nima? Bundan maqsad o'sha 480 nafar oldida muammosi bor, yuragida dardi bor yoshlarimizni bevosita biz sektor rahbarlari bilan birgalikda, mutasaddi tashkilot rahbarlari bilan birgalikda tizimli ravishda yechamiz. Besh tashabbusni muvofiqlashtirish, qolaversa bandligini ta'minlash, kasblarga o'qish, oliy ta'limga qamrab olish, bo'sh vaqtlarni mazmunli o'tkazish kabi yo'nalishlarni belgilab olingan. Qolaversa xotin-qizlarimiz bandligi ham alohida bu yo'nalish sifatida kiritilgan. Bu yo'nalishlarni amalga oshirilishi natijasida 11284 nafar yil yakuni bo'yicha yoshlarimiz ushbu ma'naviy ma'rifiy tadbirlarga qamrab olinadi.